Mana yaxshimisiz? Onam telefon qiluvdi. Anaqa rediska olib keluvdi. Pulim tushib qoldi. Bera olasizmi bittasini? Nima qilishim kerak? Qayerdan topamayman? Ya shunday ehsonga. Просто yegim keldi dedi. O'shanga hozir pulim tushib qo'yibman, o'zi hayron bo'lib turdim. Bilasizmi? Beraman, men onangizga qo'ysa. Onajon katta rahmat. Rahmat. Yaxshilik qildingiz-ku. Bo'ladi. Katta rahmat. Yaxshi inson ekansiz. Mukofotlaymiz, agar rozi bo'lsa, shu narsani hammasini sotib olamiz hozir. O'sha joyga yuboramiz. Mani o'zimni salonim bor. Sizni olib borib, sochlaringizni bo'yaymiz. Qoshlaringizni yonimda ham. Yo'q, chiroyli. Bir yoshli davringizga qaytaramiz-da sizni. Chiroyli qilib yasantiramiz. Yuring ketdik. Voy, so'kib edi, xursand bo'lsa, uyingizga ham tashab qo'yamiz. Yo'q, men kerak emas. Bergandan keyin. Bularni-chi, mana bular hammasini olavering endi. Nech pul beryapsiz xohlamashinga? Yo, ozmi? Yo'q, bas, yaxshi. Onaxonimizni ozgina yoshli davrlariga qaytarmoqchi bo'ldim, lekin onaxonimiz ozgina uyaldilar. Shu vaziyatga siz qanday izoh berasiz? Kommentariyada kutib qolamiz. Zula Beauty saloniga obuna bo'ling, shunaqa kutilmagan ajoyib videolarni kuzatib boring.